Nega rayhon bizning ratsionimizda albatta bo'lishi kerak? Sizga 3 ta fakt keltiraman. Birinchisi, demak, magniyga boy bo'lgani uchun qon tomir va nerv sistemasini tinchlantiradi. Qon tomiri kengaytiradi va yurakka urishini, demak, quvvatini oshiradi. Antiseptik va antivirus xususiyatiga ega. Uni efir moylari organizmga kirgandan keyin teridagi daji oshqozon ichak sistemasidagi bakteriyalar, mikrobakteriyalar hammasini demak o'ldirish xususiyatiga ega. Albatta virusni ham. Uchinchisi, oshqozon ichak sistemasidagi fermentlarni yaxshi aktivlashtiradi va oshqozon ichak sistemasida hazm bo'lish sistemasini juda ham faollashtirib, sizga yengillik yaratadi. Shuning uchun demak, ratsioningizga albatta rayhonni qo'shing. Ovqatga qo'shib yeyishingiz mumkin. Uni damlab choy qilib ichishingiz mumkin. Issiq kunda rayhonni choy qilib damlab ichsangiz, juda ham organizmni sovutishga yaxshi yordam beradi. Albatta sinab ko'ring va tanish bilishlarga hammaga yuborib qo'yishingiz mumkin. Foydali maslahatlar uchun profilga albatta obuna bo'ling.